Yurtimizda tibbiyotning birlamchi bo'g'inini kuchaytirish, ayniqsa olis va chekka hududlarda aholining malakali tibbiy xizmat olishi uchun sharoit yaratishga jiddiy e'tibor qaratilib, oilaviy poliklinika va qishloq shifokorlik punktlari tashkil etildi. Hozirgi kunda hududlarda faoliyat olib borayotgan ushbu tibbiyot maskanlari zaruriy jihozlar va bepul dori-darmonlar bilan ta'minlanganligi hamda ularda muolajalar olish uchun kunduzgi o'rinlar mavjudligi bois fuqarolarning oddiy muolajalar uchun tuman markaziga sarson bo'lib borishlariga barham berildi. Amudaryo tumanining chekka hududida joylashgan Qangli ovulida ham oilaviy shifokorlik punkti faoliyat yo'lga qo'yilgan bo'lib, 8228 nafar aholi tuman markaziga borib yurmasdan shu yerning o'zida malakali tibbiyot xodimlari tomonidan ko'rsatilayotgan sifatli tibbiy xizmatdan foydalanmoqda. Ushbu maskanda turli kasalliklarni barvaqt aniqlash, maqsadli skrining tadbirlarini amalga oshirish, profilaktik maxsus preparatlar bilan bepul ta'minlash hamda sog'lom turmush tarzini keng targ'ib etishga doir chora-tadbirlar amalga oshirilib kelinmoqda. Qangli oilaviy shifokorlik punkti zarur tibbiy asbob-anjomlar, laboratoriya jihozlari, EKG apparati bilan ta'minlangan. Qolaversa, shifokorlarning samarali faoliyat yuritishi, shuningdek, tashrif buyuruvchilar uchun ham barcha sharoitlar yaratilgan. Tibbiyot maskanidagi 5 nafar, shundan 3 nafari oliy toifali tajribali shifokorlar, 23 nafar, shundan 14 nafari oliy toifali o'rta tibbiyot xodimlari aholi salomatligi yo'lida xizmat ko'rsatib kelishmoqda. Maskanda tibbiy xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilash, oila salomatligini, onalik va bolalikni muhofaza qilish tizimini yanada takomillashtirish, alohida ehtiyojli oilalarga e'tibor va g'amxo'rlikni kuchaytirish kabi vazifalarga muhim ahamiyat qaratilmoqda. Hudud aholisining salomatligi muassasa xodimlarining doimiy nazoratida bo'lib, muntazam ravishda zarur tibbiy yordam ko'rsatib kelinmoqda. Tibbiyot xodimlari tomonidan kalendar reja asosida oyning belgilangan kunlarida ovul hududidagi bolalarda 13 turdagi yuqumli kasalliklarning oldini olish bo'yicha ehtiyotdan emlash muolajalari olib borilmoqda. Shunga ko'ra, joriy yilning 6 oyi davomida 1164 nafar bolalar turli yuqumli kasalliklarga qarshi emlandi. Shuningdek, 2-10 yosh oralig'idagi bolalar o'rtasidagi kasalliklarni erta aniqlash maqsadida o'tgan 6 oy davomida jami 1278 nafar bola gijja kasalligiga qarshi tekshiruvdan o'tkazildi. Ulardan 21 nafarda kasallik aniqlanib, ambulator sog'lomlashtirildi. 3-18 yoshgacha bo'lgan 2081 nafar bolalardan 2058 nafari onkogematologik kasalliklarni erta aniqlash maqsadida ommaviy va selektiv skriningdan o'tkazildi va 2 nafari dispanser nazoratiga olinib, gematolog bilan hamkorlikda sog'lomlashtirildi. Undan tashqari 40 yosh va undan yuqori bo'lgan 2525 nafar aholidan 2223 nafari yuqumli bo'lmagan kasalliklarni erta aniqlash maqsadida skrining tekshiruvidan o'tkazildi. Ulardan 2 nafarda qandli diabet, 18 nafarda gipertoniya, 12 nafarda esa endokrin kasalligi aniqlangan bo'lsa, hozirgi kunda ushbu bemorlar nazoratga olinib, sog'lomlashtirilmoqda. Bachadon bo'yni saratoni kasalligini erta aniqlash maqsadida 35-55 yoshdagi 1078 nafar ayol qizlardan 635 nafari skrining tekshiruvidan o'tkazildi va 2 nafar ayolda bachadon bo'yni saratoni aniqlandi. Ko'krak saratoni kasalliklarini aniqlash maqsadida 866 nafar 45-65 yosh ayollardan 42 nafari mammografiya tekshiruvidan o'tkazilgan bo'lsa, ulardan 1 nafarda saraton belgilari aniqlandi. Hozirda ushbu ayollar Respublika onkologiya dispanserida davolanishmoqda. Ovul hududidagi 18-40 yoshgacha bo'lgan 3080 aholidan 2045 nafari profilaktik tibbiy ko'rikdan o'tkazilganida esa 22 nafar fuqaroda kasallik aniqlandi va ularni ham sog'lomlashtirish choralari ko'rildi. Tug'ish yoshidagi 2113 nafar ayol qizlardan 2108 nafari tibbiy ko'rikdan o'tkazilganida 444 nafarda ekstragenital kasalliklar aniqlandi. Ushbu ayollarning 51 nafari statsionar sharoitda, 360 nafari esa ambulatoriya sharoitida sog'lomlashtirildi. Qangli oilaviy shifokorlik punktimiz 8228 aholiga xizmat qiladi. Oilaviy punktimizda 4 ta oilaviy shifokor, 1 ta stomatolog, 9 ta patronaj bor. Bundan tashqari punktimizda laboratoriya, instrument tekshirish asboblari, kunduzgi bo'limimiz bor, ayollar maslahatxonasi, emlash
xanası punktumuzga qarashli 307 ta keksalar keksalar bor. Keksalar haftaligida keksalar ahvolidan xabar olinib, tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, kerakli dori-darmonlar berildi. Ayollar maslahatxonamizda homiladorlar o'z vaqtinda hisobga olinib, vaqtinda tibbiy ko'rikdan o'tkazilib turibdi. Kunduzgi bo'limda davolanayotgan bemorlarimizga kunduzgi bo'limda oshpix hisobidan bepul dori-darmonlar berilib turibdi. Oilaviy punktimizda hamma shart-sharoitlar yetarli, yaxshi shart-sharoitlari. Shu o'rinda aholiga shu kelib, tez-tez tibbiy ko'rikdan o'tib, o'z sog'ligiga bee'tibor bo'lmay, tez-tez tibbiy ko'rikdan o'tib turishini so'rab qolamiz. Qanglı oilaviy shifokorlik punktida joriy yilning 6 oy davomida homilador ayollarga va 1596 nafar tuqqan ayollarga 3-15 yoshli 46386 nafar bolalarga antistrumin tabletkalari berilgan. Shuningdek 18-35 yoshli 1154 nafar ayol-qizlarga foliy kislota tabletkasi tarqatilgan. Ushbu tibbiyot maskanida umumiy amaliyot shifokori patronaj hamshiralar sog'ligidan shikoyat qilib kelgan bemorlarga xizmat ko'rsatadi. Hududga biriktirilgan hamshiralar ham uyma-uy yurib, aholi salomatligini muntazam nazorat qiladi. Uning tavsiyasi asosida shifokor bevosita tegishli xonadonga borib tibbiy muolajalar o'tkazadi. Ehtiyoj bo'lsa shifoxonaga yotish uchun yo'llanma beradi. Ovul aholisi shu yerning o'zida malakali va sifatli tibbiy xizmatdan foydalanish imkoniyati yaratilgandan mamnun va xonadonlariga kelib holdan xabar olib, sog'lom turmush kechirishiga ko'maklashayotgan tibbiyot xodimlaridan juda minnatdor. Olmazor mahallasi tumanimizning yashil toifadagi tinchi osoyishta, obod va fayzli ko'chalardan hisoblanadi. Mahalla fuqarolar yig'ini mas'ullari hududdagi xonadonlarda tez-tez bo'lishib, ishsiz, ishga yaroqli fuqarolarning bandligini ta'minlashga, ularga munosib turmush sharoitlari yaratishga harakat qilishadi. Ayniqsa manzilli qo'llab-quvvatlash daftarlariga kiritilgan yoshlar ayollarning holdan xabar olishib, imkon qadar qo'llab-quvvatlashga intilishadi. Ayollar daftarining 6-chi toifasiga ro'yxatga olingan Shahlo Bekmurodova 5 nafar farzandning onasi. 4 nafari hali voyaga yetmagan, kichkinasi esa 2 yoshda. U uzoq yillar farzandlari tarbiyasi bilan shug'ullandi. Turmush o'rtog'i Rustam O'taboyev o'z xizmat lavozimida sidqidildan ishlab, oilasini ta'minlab qo'yishga harakat qilayotgan bo'lsa-da, Shahlo bekor o'tiraverishni o'ziga ep ko'rmadi. Mamlakatimizda ayol-qizlarni qo'llab-quvvatlash, ularning hech kimdan kam bo'lmay mehnat qilishlariga, o'z iqtidorini namoyon etishlariga sharoit yaratish uchun qilinayotgan g'amxo'rliklar unga dalda bo'ldi. Ishlash istagini, lekin farzandlarini qarovsiz qoldirib keta olmasligini mahalla fuqarolar yig'ini mas'ullarga borib aytdi. Ularning maslahatiga ko'ra tikuvchilik faoliyatini yo'lga qo'yib, o'zini o'zi band qildi. Uning aynan tikuvchilik yo'nalishini tanlagani bejiz emasdi. Chunki bolaligida buvisiga doppa, kiyimlar tikishni o'rgatgan. Har bir qizning qo'lida hunari bo'lsa, hayotda qiynalmaydi. Hunarli bo'l, xor bo'lmaysan deya ko'p nasihat qilardi. O'zi nevarasining qo'liga ninani olib, choklarini tikishini kuzatib o'tirar, erinmay xato qilgan joylarini qayta tikishni buyurardi. Ulg'aygach ishni tikuv mashinasida ishlaydigan bo'ldi. Shu tariqa yillar o'tib binoyiday chevar bo'ldi. Ota uyida vaqtida dastlab Mang'itdagi, keyinchalik esa Toshkentdagi tikuv sexlarida ishladi. Shahlo Bekmurodovaning buvisidan o'rgangan bu hunari hayotida juda as qotdi. Hozirgi kunda ham o'z oilasida farzandlarga ko'z-quloq bo'lib o'tirib tikkan kiyimlari mijozlarga juda manzur bo'lmoqda. U buyurtma asosida turli fasonlarda ayollar, erkaklar va bolalar kiyimlarini tikishdan tashqari turli o'lchamdagi kiyimlarini tikib bozorga ham chiqaradi. Ota-bobolarimiz hunar, hunardan rizqing unar deb bejiz aytishmagan. Qolaversa nechta hunaring bo'lsa-da ko'plik qilmaydi odamga. Buni juda yaxshi his qilgan Shahlo Bekmurodova mahalla fuqarolar yig'ini mas'ullari ko'magida 5,5 million so'm imtiyozli kredit hisobiga turli pishiriqlar pishiradigan uskuna sotib oldi va bu borada ham ancha mahoratga ega bo'ldi. Tinib-tinchimas ayol yaqinda tadbirkorlik asoslari bo'yicha o'quv kursida o'qib, maxsus sertifikat oldi va faoliyatini kengaytirish, tadbirkor sifatida tikuv sexi ochish niyatida.
Mamlakatimizda tadbirkorlik faoliyatini tashkil etish va amalga oshirish bilan bog'liq munosabatlar tartibga solinib, tadbirkorlarga keng imkoniyatlar yaratilayotgani uni ulkan marralarga chorlaydi. Fuqarolarning tadbirkorlik faoliyatida erkin ishtirok etishi va manfaatdorligi uchun shart-sharoitlar yaratilganligi qonuniy manfaatlari himoya qilinayotgandan quvonadi. Yurtimizda Shahlo kabi intiluvchan, mehnatkash va oilasiga fidoi ayollar ko'payaverishini tilab qolamiz. Uy sharoitimda shu voyaga yetmagan farzandim bo'lganligi sababli shu uyda tugaman tugish. Tugishdi, shu maktabni bitirib, yoshligimdan 98-yildan boshlab tuguvchilik qilaman. Undan oldin o'zimning yinam to'g'ri tugishlarda, to'g'ri chaqlarda uyratgan. Tuguvchilik kasbidan Xudoga shukr, minnaki 5 ta farzandlimiz, bag'vardlarimiz, oilamizga shu moddiy tomonlama yordam bo'lib kelyapti. Mahallamizdan yordam berildi, kreditlar berilyapti. Shulardan unumli foydalanishga harakat qilyapmiz. Aholining muammolarini o'rganish, aniqlash va ularni bartaraf etishda joylarda tashkil etiladigan sayyor qabullar alohida ahamiyat kasb etadi. Respublikamiz hududlarida ushbu yo'nalishda alohida tizim yaratilgani eng dolzarb bo'lgan muammolarning yechilishida muhim omil bo'lmoqda. 18-oktyabr kuni Amudaryo tumanining Boyovul mahallasi hududidagi 9-sonli bolalar musiqa va san'at maktabi binosida byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi ijro etuvchi direktorining birinchi o'rinbosari Zohid Xo'ja Tursunov tomonidan fuqarolar uchun sayyor qabul o'tkazildi. Unda tuman hokimining o'rinbosari, investitsiyalar va tashqi savdo bo'limi boshlig'i Faxriddin Yusupov, boshqarma boshlig'i Azamat Ubaydullayevlar ishtirok etishdilar. Sayyor qabulda qayd etilgandek, mamlakatimizda inson manfaatlari oliy qadriyat darajasiga ko'tarilgan. Bugun barcha davlat idoralari faoliyatida aholining murojaatlari bilan ishlash bo'yicha sifat jihatidan mutlaqo yangi tizim asosida ish olib borilmoqda. Joylarda o'tayotgan sayyor qabullar xalqning dardini eshitish, ularning muammolarini hal etishda shak shubhasiz kutilgan natijalarni bermoqda. Zero davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, xalq davlat organlariga emas, balki davlat organlari xalqimizga xizmat qilishi kerak. Ta'kidlash joizki, xalq bilan faol va ochiq muloqot olib borish yo'lda tashkil qilinayotgan bunday sayyor qabullar avvalo insonning huquq hamda manfaatlarini ta'minlash, qolaversa xalqimizning farovon, baxtli hayot kechirishi uchun sharoit yaratish sari qo'yilgan muhim qadam bo'lmoqda. Byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi ma'muriyati tomonidan respublikamiz bo'ylab o'tkazilayotgan sayyor qabullar jarayonida aholining muammolari o'rganilib, ko'plab ijobiy natijalarga erishilmoqda. Bu galgi sayyor qabuldan ko'zlangan maqsad ham tumanda yashovchi fuqarolarning sohaga doir muammolarini o'rganish, ijobiy hal etilishiga ko'maklashish, taklif hamda tavsiyalarini tinglashdan iborat bo'ldi. Tuman moliya bo'limi va byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi tuman bo'limi tomonidan tashkil etilgan mazkur sayyor qabulda ovul va mahallalardan tashrif buyurgan fuqarolar, ayniqsa nafaqa yoshidagi otaxon va onaxonlar ishtirok etdilar. O'tkazilgan mazkur tadbirda fuqarolar o'z muammolari xususida mas'ullarga murojaat etdilar. Qabul davomida mas'ullarga fuqarolar tomonidan 15 ta murojaatlar kelib tushdi. Byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi ijro etuvchi direktorining birinchi o'rinbosari Zohid Xo'ja Tursunov va boshqa mutasaddilar tomonidan aholidan kelib tushayotgan murojaatlar tinglanib, fuqarolar bilan tushuntirish ishlari olib borildi. Shuningdek, qonunchilikdagi o'zgarishlar, yangiliklar hamda yaratib berilayotgan imtiyozlar, qulayliklar to'g'risida yig'ilganlarga batafsil tushunchalar berildi. Jamg'armaning Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi boshlig'i Azamat Ubaydullayev har bir murojaatchi bilan ochiq muloqotda bo'lib, murojaatlarda bayon etilgan muammolarni bartaraf etish choralari to'g'risida batafsil aytib o'tdi. Joylarda tashkil qilinayotgan bu kabi sayyor qabullar natijasida hukumat idoralari va xalq o'rtasidagi ko'rinmas devor olib tashlanib, yordamga muhtoj fuqarolar o'z muammolarini mutasaddi tashkilot rahbarlariga to'siqsiz yetkazishmoqda. Bu orqali esa ko'plab muammolar joyida hal qilinib, xalq va davlat yagona bir maqsad, vatan taraqqiyoti yo'lida hamjihatlikda harakat qilmoqda.
Orman tabiatning bebaho ne'mati. Hayvonot va o'simlik dunyosini saqlash va ularni ko'paytirishda, iqlim o'zgarishlarini mo'tadillashtirishda, tuproq eroziyasiga qarshi kurashish, cho'l hududlarida qumlarning ko'chishini to'xtatish, tuproqning meliorativ holatini yaxshilash kabilarda ihota o'rmonlari katta ahamiyatga ega. Ushbu yashil boyliklarni asrash, yurtimizdagi ekologik vaziyatni yaxshilash va uning salbiy oqibatlarining oldini olishda esa o'rmon xo'jaliklari muhim o'rin tutadi. Amudaryo tumanidagi Qipchoq davlat o'rmon xo'jaligi ham hududdagi tabiiy muhitni mo'tadillashtirib turuvchi yog'och, dorvor va boshqa turdagi o'simliklar, ularning urug'larini, turli manzarali daraxtlar ko'chatlarini yetishtirib beruvchi manba bo'lib xizmat qilib kelmoqda. Xo'jalikning umumiy yer maydoni 16545 gektardan iborat. Shundan 3798 gektari o'rmon bilan qoplangan maydonlar, 855 gektari tutashmagan o'rmonzorlar, 11.4 gektari o'rmon ko'chatxonalari hisoblanadi. Taqir yerlar ham mavjud bo'lib, ular 6.187 gektarni, haydaladigan yerlar 24.5 gektar, yaylovlar 2690 gektarni tashkil qiladi. Hududdagi suvli yerlar 2.4 gektar, qumliklar 1895 gektar, boshqa yerlar esa 6748 gektarga yaqin. O'rmon xo'jaligida 57 nafar xodim ishlaydi. Ularning 13 nafari oliy, 24 nafari o'rta maxsus, 23 nafari esa o'rta ma'lumotlidir. Xo'jalikda joriy yilda madaniy o'rmonzor barpo qilish, tumandagi korxona tashkilotlarini ko'chatlar bilan ta'minlash va ko'chatxona tashkil etish uchun urug' tayyorlash yillik rejasi 4000 kg qilib belgilangan bo'lsa, hozirgi kungacha 16250 kg urug'lar tayyorlandi. Shundan 15730 kg qismi saksovul urug'lari bo'lib, ular terilgandan so'ng Orol dengizining qurigan tubi va tumanimizning o'rmon barpo etiladigan qumli hududlariga sepiladi. Undan tashqari qayrag'och, tut, yasin, klyon, sharq tuyasi, shaftoli, o'rik urug'lari ham yetishtiriladi va niholxonalarga ekildi. Urug'dan madaniy o'rmon barpo qilish yillik rejasi 246.9 gektar qilib belgilangan bo'lsa, hozirgi kungacha 245 gektardagi qumli hududlarga saksovul urug'lari sepildi. 1.175 gektar yerga yasin, klyon, katalpa va oqterak ko'chatlari o'tkazildi. Xo'jalikning 11.135 gektar maydonida ko'chatxona tashkil qilingan. U yerda urug' va niholar ekilgan bo'lib, hozirda 901 ming dona nihol va ko'chatlar, jumladan sharq tuyasi, yasin, oqterak, tut, klyon, katalpa, qayrag'och, sumax, yapon safrasi, gledichiya va boshqa turdagi nihol ko'chatlari mavjud. Kuz oylarida yashil makon davlat dasturining ijrosini ta'minlash maqsadida tumandagi korxona tashkilot va maktab bog'chalariga homiylik asosida 64110 dona har xil manzarali daraxtlar, ko'chat va qalamchilar yetkazib berildi. Joriy yilda xo'jalikning toshyob, zarbdor, mang'it va namuna massivlarida yangidan 19 gektar maydonda tut ko'chatlari ekildi. Ushbu ekilgan xotazorlar sug'oriladigan yerlarning meliorativ holatini yaxshilash, garmseldan himoya qilish va hosildorligini oshirishga xizmat qilib kelmoqda. Bundan tashqari ichki turizmni rivojlantirish maqsadida O'rmon fondi hududida sohil bo'yi dam olish maskani tashkil etildi. Bu maskanda aholining oilaviy dam olishlari uchun qora uy, cho'milish havzasi, qayiq va boshqa cho'milish anjomlari, qumli maydon tashkil etilgan. Shu yerning o'zida ovqatlanish uchun yetarlicha sharoitlar yaratilgan. O'rmon muhofazasi bo'yicha Qipchoq davlat o'rmon xo'jaligiga qarashli o'rmonzorlarda yong'inning oldini olish va qarshi kurashni kuchaytirish to'g'risida Amudaryo tuman hokimi, Qoraqalpog'iston Respublikasi O'rmon xo'jaligi qo'mitasi hamda Qipchoq davlat o'rmon xo'jaligining qo'shma buyrug'iga ko'ra qator ishlar olib borilmoqda. Unga ko'ra, aholi o'rtasida o'rmon yong'inining oldini olish, ruxsatsiz o'rmonzorlarga kirish, o'z boshimchalik bilan daraxt kesish, ov qilish, chorva mollarini boqish holatlari ning oldini olish bo'yicha tushuntirish targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Shuningdek, O'rmon fondi bilan chegaradosh hududlardagi fermer xo'jaliklarga ogohlantirish xatlari tarqatilib, aholi yashash punktlari, ovullarda yig'ilishlar o'tkazilib, qonunbuzarliklarning oldi olinmoqda. O'rmonlar yurtimizdagi tabiiy boyligimizdir. Tabiatning bu in'omini asrab-avaylash, shu qatorda o'rmon xo'jaligini rivojlantirish farovonlik oshishiga, yangi ish o'rinlari ko'payishiga keng yo'l ochadi. Shunday ekan, har birimiz bebaho boyligimiz bo'lgan o'rmonlarni asrashimiz, ularni ko'paytirishga hissa qo'shishimiz kerak.